Assalomu alaykum. Zuhur Do'st kanali obunachilari, sog'imisizlar, sog'omonmisizlar. Akalar, ukalar, sotiladigan o'sha 53 yangi yubiskasidan bor ekan. Mana tezda qiziqib xarid qilaverasizlar o'rtoqlar. Boshlovimiz bergan ma'lumotlarini o'sha 93 yilgan o'rtoqlar, aybga buyurmaysizlar, 2 donagina rasm bor ekan. Shuni tashlab berishdi. Endi shu ikkala rasmdan boshqa rasm yo'q ekan. Aytayaptilar, kelib, ko'rib, bemalol tekshirib olib, kelishsak pulini sanab ketaveradilar, bemalol deyaptilar. 93 yil 5 gaz baloni bor deyaptilar. Ramasi butun aka, motori o'sha 53 motor, zil korobka, rasxodi yo'q aka deyaptilar. Balonga kelsak, Saylun Xitoy balon 4 ta o'sha orqasida oldi, o'sha rossiyski balondan ekan. Dokumentlari zo'r aka, muammo yo'q. Mashinadan o'sha dokumentdan deyaptilar. Puliga 8000 dollar kelishtirib beraman. Xullas, kelishamiz, telefon qilishimiz, realni oladiganlar telefon qilishursa, xudo xolisa kelishtirib beraman deyaptilar. Kelib, ko'rib, tekshirib olib, bemalol tekshirib olib, mana xarid qilaveradilar deyaptilar. Mana mashinani ko'rib turibsizlar. Manzil Andijon viloyati Paxtaobod tumanida turibdi ekan. Kelib ko'rib olaverishlar, kelib ko'rib olishaveradi deyaptilar egalari. Mana telefon qilinglar, videoni pastda telefon raqamlari, egalarining raqamlari turibdi. Telefon qilinglar, sotilib ketmasidan tezda olinglar o'rtoqlar. 8000 kelishtirib beraman deyaptilar. Shu sizlarda ham agar sotiladigan mashinalar, texnikalar nima yoki bo'lsa, tadbirkorlar bo'lsa, yangi biznesingiz bo'lsa ham, mahsulotingiz bo'lsa ham joyiga borib reklama qilib beraveramiz. Ko'pchilik xudoga shukr ishini bitiryapti, ko'pchilik texnikasini sotyapti. Tepadagi raqamlarga menga murojaat qilaverasizlar. Chiqarib beramiz. Shu 53 akani nomeri bo'lsa, mana pastda turibdi. Tezda sotilib ketmasdan olib qo'yaverasizlar o'rtoqlar. Ko'rishguncha.